Taşkent'deyken ben kok çay içtim. Halbuki Taşkent'de kara çay içerdi de esası. Mesela biz kurstaşlarımız bile Bukhara'ya, Xiva'ya, praktika gelip bargenimizde 2002-2003 yıllar. O yerde benimle başka hiç kim kok çay içmezdi. Ama Taşkent'lilerde de kara çay içerdi. 3-4 çayını kok çay gelip bir uzun mazak içerdim ısırda. Hiçbir ağır içemezdi. Lekin Taşkent'de hem kok çay içerdim. Lekin İstanbul'a geldim, okşamadı. İstanbul'da kara çay içişke mecbur eken sen tabiat. Belki şimdi de uzunumuz aldı yaptı. Lekin çaylarda zoru su çaylar. Hazır Yakup Bey damla geldi gitti. Uxlaşdan aldı içerisini. Mazaklı tını damalas. Ertalab kuş kuvvet ke tolup enerjiye kaytıp kalada joyga getişip. Allah sabır nima bugün de etişken de mey hakkımda sorasken de bir tek de akıllıları Unios Galavis ve Tarakani deyişken de. Uzun Tarakanlar var kellesi degen manada indi. Yani şu Tarakanlar hamması uxlaydı da. Su çaylar. Kimdi kellesi de o şuna kadar Tarakanlar bulsa? Aa, ben şu Türkistan suyu çaylardan içip dursam. Ha, bu reklama böyle yaptı, lakin rastlan reklama kılışı arzıydı çaydı, doğru mu? Operatörümüz başında kamera altında durardı. Bargen sarı kameradan uzaklaştı, uzaklaştı, bu çeki bağı oturu öyle yaptı. Özlerin, siyomke kovalları bir ağırın dedi. Abdülkar Mirzayev, çayhaneye varıp duran. Ooo, çayhaneye varıp duran. Çayhaneye bargen ben, 3-4 Mart'ta bargen ben, busam gerek. Bir kursaçlar bilen, bir radyodakiler bilen, kiyin. Oşlik akalarımız var, ular bilen bir bargen bulsam gerek. Lakin başka barmagan ben. Barıştayım, istemeyim ben, nefretlenemem çayhanadan. Bir top erkekler özünü biraz muhumrak kıskılış için çayhanaya barıp, özlerini başkalarına ispatlaş için bir bahane de böyleyim ben. Mesela, horozlarda uğraşını görgen misler? Aylanı yürüyüşü uğradıyor. O da o şahalette, fakat çayhanı görünüşü de. Ama özünü bu şekilde kılıyorken işleri, bu laflar bilen tuğlattı. Şimdi barıp guvahı belki onunla bir manevi büyük sohbetlerim bular. Adamlarda manan bayit var degen narsalarım buluşu mümkün. Ondaylar bu sefer hazırdan huzur sorayım ben. Lekin men guvahı bulgenim yani. Kurtaşlar bilen bar gelmiş, bir neşe dostlar bilen bar kurgenimiz. Aşağıya oturtmuş, kengi sefer. Qozon kabob qilaylik, qozon kabobda oldingi safargi kabobni qanaqa zo'r bo'lgani haqidagi erkaklarni, ya'ni 2 soat, 3 soat davomida o'tirib olib, yeb turgan taomni haqida gapirganini guvoh bo'lganman. Juda g'arib tuyulgan menga. Agar kimdir uchrashuvga chaqirsa yoki bir uchrashuv bo'lsa, o'sha yerda uchrashuvdan maqsad aniq bo'lishi tarafdoriman. Taomlanish bo'lsa tamam, faqat taomlansin. Suhbat qilish kerak bo'lsa faqat suhbat qilsin. Savoldan savol tug'ilyapti-da. Savol ichida savol. Savol ichida savol tug'ilyapti. Ama nima bir narsaga diqqat qilishingizni istardim. Men ko'rsatuvning nomini qo'ydik. O'sha nomidan kelib chiqib gapiryapman-da. Ko'rsatuvning nomini nima deb qo'ydik? Pointer, Sointer. Bu yerda tizginli bir narsa bo'lishi shart emas. Adham aytgan choyxonani digital versiyona, sifrovoy versiyasi, ha? Aha. Mana misol uchun siz chetma-chetil yurasiz. O'shanda boshqa bir millat odamlariga ovqatdan boshqa biror mavzu haqida gapirasizmi? Ya'ni ko'pchilik ovqat haqida gapiradi-ku. Birinchi. Ha, men ovqat haqida hech gaplashmaganman. Siz gaplashmaysiz. Yo'q, masalan, yo'q, boshqa o'zbeklar shundaymi misol uchun ovqatdan boshqa bir nimani haqida gaplashadi? Osh zo'r deydi. Yo, osh ham bizniki emas u. Oshni olib qo'ydi-ku. Tojikiston milliy taom, milliy taom bo'lib UNESCO nimasiga kirdimu, oshni olib qo'ydi bizdan. Ha, osh ketdi. Osh ketdi. Osh ketdi, shovla qoldi bizga. Yo, men qayerdadir shunaqa bir narsa o'qidim. Tojikiston milliy taom bo'libmi, shunaqa bo'lib, tojik birodarlarimiz o'zlarini milliy taomi o'laroq qayd ettirdi uni, menimcha UNESCO'dami qayerdadir. Osh ketdi bizdan. Biz endi tonna-tonna osh qilib yuribmiz. Yarmi pishib, yarmi pishmay yediradigan odam topa olmasdan Toshkentda minglab oilalar bor. Haftada bir marta 1 kilo go'sht olib yo'lmaydi. Biz go'yoki tonnalab osh qilamiz. Endi ustiga chizib qo'yar ekanmiz. Taomlar ustiga osh deb. Shovla deb yozib qo'ydi. Shovla deb yozib qo'ydilar. Shovla. Achchiq gaplar. Oshni turlarini ko'rmaysizmi endi? Devzira osh, cho'nqora osh, lazirga osh, toshkent osh, sofu osh, zig'ir osh, achchiq osh, dulma osh, u osh, bu osh. Shuni o'rniga bu sal boyagi boshqa narsalar qilsak bo'lardi. Kecha bir film ko'rdim-da. Elon Muskni. Birinchi boyagi raketalar, ya'ni kosmik olamga kirib kelishi, bilmadim.
omadsizliklari, neshtirak etarlar portlab ketdi, unga bo'lgan e'tirozlar, boshqa narsalar haqida bir hujjatli film ko'rdim. Allohi biz ham shu osh to'rinda shu Elon Musk qilgan harakatni bir raketa uchun bir millat xalq olarak yüzde birini qilsak ham hozir ancha nima bo'lar. Chunki bizda nimasi fundament bor-da. Masalan, o'sha oyda yuradigan Luna Hotni Toshkentda qilishganda o'zbek olimlari qilishgan. Jizzaxda katta niyatlar bilan Rashidov davrida teleskoplar, boshqa narsalar o'rnatilish yoki qurishga harakatlar boshlangan, lekin qolib ketdi. Hozir bilmayman, O'zbekistonda yosh texnik ijodkorlar degan to'garaklar bormi, yo'qmi bilmayman. Yaqinda bir suhbatda eshitib qoldim. Biz kichkinaligimizda raketalar yasab uchirardik-da. Bir suhbatda eshitib qoldim. Endi u raketalar yarim tayyor bo'lardi. Kelganda o'zimiz ham yasardik, ammo tayyor raketalar ham kelardi. Hamma qiziqib olib uchirardi. Qanday qiziq edi, qanday yaxshi edi. Hozir bo'lmasam, hozir ham bor deydi. 5 so'mga chiqadigan narsani 500 so'm qilib yozib beramiz deydi, boshqa deydi. Bunday bo'lgandan keyin ish bo'lmaydi. Bunday bo'lgandan keyin choyxonalar ko'paygandan ko'payveradi. Toshkentda nechta choyxona bor? Andijonda nechta choyxona bor? Men ham choyxonaga bormayman. Siz ham bormaysizmi? Yo'q. Mashalloh. Yaman nima nafsiga nima qilgan odamlarimizda yaxshi ko'ramiz kayf safarlarni bir narsalar. Bitta misoldan kelay, Adanaga bordim yaqinda. Aeroportdan tushganda o'ng taraf, chap taraf hamma yoqda turshu degan meva bor ekan. Apelsinga o'xshaydi-da. Oranjoviy bo'lib turibdi. Toshkentda xuddi shu, shuna tushsangiz apteka, choyxona, apteka, choyxona, restoran, kafe, apteka, choyxona, apteka, choyxona. Bir Belarus o'rtog'im bor edi, Belarusiyada edi, Toshkentga kelganda bir kuni hayratlanib so'rovdi. Nega buncha nima ko'p, aptekalaring ko'p? Ya'ni mazela yo'qmi degan ma'noda-da. Bizda Turkiyada ham shunaqa-ku, dorixona qidirib topamiz. Borlari ham berkitilib quriladi. Ya'ni odamlarni ko'z tushmaydigan joylarga, uylarni oraladiga, masalan, Varshavada ham shuni ko'rganman. Varshavada bir kuni shamollab qoldim. Bitta dori olaman deb qon bo'ldim deydi-ku. Bermaydi, bor doktor nima yozib bersin deydi. Retsept yozib bersin deydi. Bir parastamol topdim, do'konda sotilar ekan u yerda parastamol. Bir qutu parastamol aldim, 5 yil grip bo'ldim. 5 yillar ichdim shu parastamol bir qutisini. Har grip bo'lgan bittasi ichaman, yaxshi bo'lib ketaman. Keyin u tugagandan keyin o'zimizni parastamolga o'tdim. Men parastamolni his qilmagan ekanman. Parastamol ekan har narsaning davosi deb. Keyin u Yevropadan olib kelgan parastamol tugadi, orqasidan o'zimizni parastamolni oluvdim. Bir qutisini bitta desam ham hech narsa qilmadim. Bütün dünyada bu berkitiladigan narsalar var. Bulardan bittasi o'sha aptekalar. Odamlar ko'z tushmaydigan joylarga qilinadi. Shaharni go'zalligi putur yetkazadi bu narsa deb qaraladigan narsa bor, lekin bizda bitta do'kon, bitta apteka, bitta do'kon, bitta apteka, bitta bayroq, bitta lokator, bitta bayroq, bitta lokator deganda Qo'chqorvoy. Bizda bitta do'kon, bitta apteka, bitta do'kon, bitta apteka. Dorilar ham turma-tur, muhtasham, muhtasham dorilarimiz bor. Go'zalligini ko'rmaysizmi? Dorilarni ko'rsangiz ichkingiz kelib ketadi. Kasal bo'lgingiz kelib ketadi. Unda qo'lingiz ko'rsangiz chiroyliligini ko'rmaysiz. Ajib. Toshkent haqida gap ochib qoldik aka. Ko'p ijara-mijara yurgansiz-da. Toshkentda nimaga ijaralar juda qimmat? Endi Turkiyada misol keltiraman. Toshkentda nafaqat ijaralar, Toshkentda hamma narsa qimmat. Amerikaning qaysidir shahri Toshkentdan sal qimmat bo'lishi mumkin. Lekin Toshkent juda ham Toshkent Istanbuldan bir barobar qimmat. O'shani aytaman-da. Shunaqa Toshkent. Siz Toshkentga bormaganmisiz? Bir boring-ku. Yaqinda bir suhbat bo'ldi, suhbatda shunday fikr bildirildi. Biz odamlarimiz o'zimizdekilarga, deylik, uni siz shahar hokimiyati deb qaraysizmi, Toshkent shahar hokimiyati deb qaraysizmi, yoki boshqa narsa deb qaraysizmi, u yerdagi ish odamlari deb qaraysizmi, ularga nisbatan fuqarolarni xayrixoh emasligidan e'tiroz qilindi. Toshkentda bo'ldi bu suhbat. Ya'ni odamlarimiz shuncha narsa qilsak ham xayrixoh emas bizga degan. Men aytdimki, siz ham xayrixoh emassiz odamlarga. Mantiqsiz ravishdagi nima, men iqtisodni uncha tushunmayman. Buni balki tagi bordir, nima uchun bunday qimmatligi boshqa bordir. Lekin unchalik emas deb o'ylayman.
Mesela bir işlep çıkarışta Özbek alıcısı, istemalcısı, Özbek işlep çıkarıcısını oylaş talep kılınsa, çetilde işlep çıkarılgandı ama ki özümüzde işlep çıkarılgandı. O degen noktayı nazar bulan yandaşılsa, şimdi demeyeyim, ayçi gerekti işlep çıkarışı giyem. Sen hem onun hayrı hak bugün, sen hem onun çöntekini şil alış derdi de bulmayın. Sen hem onu oylayın. Şunda o seni oylaydı. İki tamamdan buladı, her narsa kımmatçılık yiyen başkası. Bir tamamdan biz kılıyap, biz kadırımız gitme yaptığımız arzış gereği de. Adamlar kimi kadırlaştı, kendi kadırlaştı, biledi. Kimi başıya koyuştu, biledi adamlar. Onu bura ait şartmaz. Hemen uzun yakışı biledi. Siz mi siz geçsem, Atamcan bugün neydi bari beni hürmat kılayım? Desem, o, bu miydi, doğru mu? Ben sizin bir nasıl kılışım gerek? Sizi kalbinizi kazanış için. Yani benimle bir nasıl talep kılınadım. Şaharlar hakkında gepleştik. Kemçililer köp hakkında. Kışlalar da çil. Kışlalar da. Misal için gaz yok. Ayrımcı oylar da. Gaz yok degen de iki de kaşı bu neye bop gitti. Gaz yok. Svet yok. Kışlalar var. Şimdi göre ben kitkin edim. Bilgen dersem şu. Kışlağımızda gaz geldi işte. Turbalar geldi. Şimdi sarık turbalar. Kışlağ köçeleri de. Kışlağda o ortasında günlerden bir gün maktabı gidiyordukarımızda lovullatıp gaz yok koştu. Gaz geldi degen indi şu nakı bayramlar, karne, surnayı, takara, tukur, Navruz bayramı ya bunu bulmazdı o şapaydı indi. Kışlağda bir dikte bayram olaydı. Yangi yıl, Navruz, Kupkarı, yani başınakı bir neşte bayramlar var. O şanakı bayramlardan kutup gitti. Kışlağda gaz gitti, kışlağda gaz gitti. Ortada yanıp durdu. Oşa gaz. Benimce bir yıl, iki yıl yanıp durdu şekilde. Yaxshi niyat bilan qilingan tabii ki. Bo'lmasa davlat uncha narsani u yerga nima qilmaydi. Bugun borsangiz turbalar yo'q deb. Unday qarasiz, u kuni qishloqdagi do'stlarimiz rasmga tushirib tashadi. Qani turba dedim. Turbalar yo'q. Qayerdan bildingiz demaysizmi qayerdan turba yo'q qolib qolgan. Ular chunki turbaning ustida o'tirardi qishloq erkaklari. Turbaning ustida o'tirib gaplashadigan joydi u. Endi gazga qaraydigan bo'lsak, endi nega yo'q gaz muammolari desak, bu bitta O'zbekistonda emas. Rossiyaga borsangiz, shahardan chiqsangiz yo'l ham yo'q, gazni qo'yavering. Mana Turkiyada yashayapmiz, qishloqlarda gaz bormi? Yo'q, ko'mir yoqadi. Faqat bularda bizdan avantaj tomoni bor, ustun tomoni bor, pluslari va o'rmonlari ko'p, yog'ochlar arzon, ko'mirlar bu yerda nima? Keyin o'sha nima degan gaz bor. Nima deydi? Bitonchadagi gaz deb qo'yadi bizda. O'shanaqa gazlar shahar Istanbulda yuradi, to'g'rimi? Bu normal narsa. Yani bu narsalar insonni baxtsiz qilmasi kerak. Ha, qishda juda ehtiyojimiz bo'ladi. Qishda g'amini yeyishimiz kerak. Bu yerda bir adolatsizlik, boshqa narsalar bo'lsa, tabii bu narsalarni tuzatish kerak. Gazni yo'qligi muammo emas-da. Agar sizda boshqa imkoniyatlaringiz bo'lsa. Sizda endi boshqa imkoniyatlaringiz ham bo'lmasa, uyingizga oz bilmadim, pechga yoqishga bir o'tin olishga imkoniyatingiz bo'lmasa, unda muammo. Qishloqlarga borsangiz, pillaga beradigan tutlar yo'q-da, o'tin qo'yarishga. Kimni borib yoqasidan olasiz? Nega qishloqni daraxtini kesib o'tin qo'yarding deb kim-kimni yoqasidan oladi? Sovuqdanmi nima qilsin? Muzlab qolsin. Ya videolar chiqib ketdi-yu bu masalan. Insonda gazi bo'lmasa boshqa narsa qilishga imkoniyat bo'lish kerak. Gaz ha yo'qdir. Bir shaklda yo'q gaz. Tamam. Lekin uni o'rniga qo'yadigan ko'mir ham yo'q bo'lsa, o'tin ham yo'q bo'lsa, u ham yo'q bo'lsa, bu ham yo'q bo'lsa, chiroq ham yo'q bo'lsa, endi bu muammo. Bu yerda bir katta bir muammo bor degan. Ko'rmasdan kelishi mumkin, imkoniyati bo'lmasa mumkin. Imkoniyati bo'lmaganda buni tuzatishga. U yerdagi boshqaruvni aytayapman. Imkoniyati bo'lishi bilan tuzatadi. Lekin ko'rmasdan kelsa, bo'laveradi bular. Desa bu yerda adolatsizlik bo'lyapti. Adolatsizlik bo'lgan joyda yemirilish bo'ladi. Adolatsizlikka putur yetgan joyda uzoq bir narsa qolmaydi. Amortizator tasavvur qiling. Amortizatori ishlamagan mashinani uzoqqa borishi amir mahalda taqara tuqur qilib temirlan teshiveradi. Qiyinchiliklar va jamiyat o'rtasidagi amortizator bu adolat bo'ladi. U ishlamasa qiyinda buziladi mashina. Endi qishloqlarda yana bir narsa menga yoqmaydi. Shuni aytib qo'y, hozir esimga tushib qoldi. Boyagi turba ustida o'tirganlarni nima qilib esimga keldi. Damaslar qatnaydi qishloqlar. Men tushunmayman, Damasga nechta odam ketadi? 7 ta. 7 tami ketish kerak. Yo, menimcha shu 6 ta bo'lsa kerak. 2 ta, 2 ta, 2 ta. Menimcha shunday. Yo, 6 tadir, 7 tadir, bilmayman.
Lekin 10 ta odam savolmaydi, to'g'rimi? Ya 10 ta erkak solishida menda hech problem yo'q. Istasa 20 ta erkak solsin. Lekin aralash erkak ayol 10 tani solamaysiz-da, 8 tani solamaysiz-da. Solamaysiz chunki u yerda bir-biriga hamlaqa qopishib ketadi, mahram nomahram. Men bu narsalarni ko'rganman. Odamlar bir-birining ustiga chiqib ketyapti, erkak ayol. Men bu narsalarni ahamiyatsizlik deb bilaman. Bunga jim ketish ahamiyatsizlik. Masalan, rivoyatlar yuradi-yu, xufiyalarni yuboribdi, borib qarab keling, bosib qo'shin yuborishdan oldin shpionlarni yuborib, borib qarab kelar. Desa bittasi bitta davlatga ketibdi, ikkinchi davlatga boribdi va shohiga aytibdi, bemalol kelavering, bosib olaverasiz. Bu yerda erkaklar ayollarini qizg'onmasgan. İkincisi aytdi, bu yerda 100 yil urushsiz ham bosa olamiz, chunki ayollarini qattiq rashk qilishar ekan erkaklar. Yani bittasi hamiyatli ekan, bittasi hamiyatsiz ekan. Hamiyatsiz bo'lsa boravering, deyapti-da. Qo'rqmang, ularda kuchi yo'q degan. Endi biz savol beramiz o'zimizga. O'sha 6 kishi sig'ish, 7 kishi o'tirish kerak bo'lgan joyga 10 kishini erkak ayol aralash tiqayotgan odamlarda hamiyat yo'qmi? Kimdir ayoli, kimdir singlisi, kimdir opasi, shofyor qanday qabul bo'lyapti bu narsalarda? Viloyatlarga chiqqanmisizlar? Men endi jurnalist bo'lgan uchun ko'p chiqqanmiz. Komandirovkalarda yurganmiz. Endi bizni dardimiz kuzatish hamma narsani kuzatganmiz. Boshqa ko'zim bilan ko'rganman men. Bu narsalar kichkina narsalarday ko'rinadi, lekin kichkina narsalar emas. Xo'p, davom etamiz. Pointer savollardan beringlar, jiddiylashib ketib qolyapsizlar. Inkuzartni kuzatyapsizmi aka? Inkuzart bu rassom yigitmi? Yaxshi zo'r yigit. Oxiriga nimasini ko'rdingizmi? Amir Temurni suratiga qaragan bolani. Men yo'q, ko'rmabman. Ko'rsatinglar. Chin ko'rsatayapsiz. O'zi rassomlar yaxshi odamlar bo'lishadi. Rostdan. Hamma davrda o'zini bir ovozi bo'ladi. Inkuzartdan bugungi ovozida. PUBG'ni bekitib turishini ko'rdingizmi? Maşallah. Yaxshi, men ijtimoiy muammolarni eng go'zal tarzda ochib beryapti, tushuntirib beryapti. Xalqqa tushunishga oson. Tabii, shunday bo'lish kerak. Qiyin narsalar qilmaslik kerak. Go'zal til, ajib til. Og'riqli nuqtalarni san'at darajasida ko'rsatib berishga urinyapti-da. Bir narsa bor, hunar. Chi bor. Rassomchilik desiz, u bo'yoqchilik deb bo'lib qoladi. Lekin rassomlik desiz, u san'at darajasida bo'ladi. Inkuzartni qilayotgan ishlar ham shu san'at darajasidagi ishlar. Lekin bugungi tilda, bugungi kayfiyatda. Savol shundan iboratki, bu inkuzartda oxirgi nimalarni aytayman-da. Misol uchun cho'lponni chizdi, fitratni chizdi-da bir devorlarga. So'rovnoma o'tkazishdi yaqinda. Odamlar tanimayapti, yoshlar. Kimligini, hatto ismini yozib qo'ygan tagiga, cho'lpon deb, fitrat deb. Yozib qo'ygan tanimayapti. Bunday qilib olgan uchun tanimayapti. Inkuzartda emas, nimani tanimayapti? Yozuvchilar tanimayapti, so'rovnoma. Ha, yozuvchilar tanimayapti. Yozuvchilar tanimayapti. 90% odam tanimayapti. Kim? Hojibay Tojibayevmi deyapti-da? Hojibay Tojibayevmi? Shu darajada tanimayapti. Bir tarafdan olib qaraganda o'qimagan deysiz, boshqa deysiz. Bu men bir tarafdan o'ylaymanki, bir tabiiy holatdek tuyulyapti menga. Endi bunday, do'stlar, mana TikTok unday, TikTok bunday deb nima qilishdi? Tanqid qilishyapti. Hozir ham tanqid qilishadi. TikTokga buzdi hamma joyda. Biz TikTok buzgan yo'q. TikTok buzolmaydi. U TikTok kelib bizni ichimizdagi buzuqlik chiqib ketdi tashqariga. U ungacha bor edi u narsa. Jaholat ham xuddi shunaqa. U inkuzart ishidan kelib chiqib berilgan savoldan keyin biz odamlarimizni, ya'ni u rasm paydo bo'lgani uchun u bilimsizlik yuzaga chiqdi, xolos. U savol berilgani uchun chiqdi u narsa. U zotdan bor narsa. Bu so'rovnomalar, bu asarlar devorlarda paydo bo'lishi bir oyna tutishga o'xshagan narsada. Mana oyna tutdi-yu, Amir Temurni ko'ryapti, qo'lida PUBG turibdi, bekitib turibdi o'zida. Alloh o'ylaganini qarasiz. Shuning uchun endi bu tabiiy holmi, notabiiy holmi desiz, ha, tabiiy hol, bu ketishda tabiiy hol. Lekin bizga yarashmayotgan tabiiy hol. Bizga unchalik yarashmaydi. Biz mana gapirar ekanmiz, o'sha kecha suhbatimizda esladik-ku, masalan, xitob qilib gapiramiz. Xitob qilib gapirish nima degan?
xitob qilib gapirish degani siz o'rgangan narsalar bor, quloqingizga singdirilgan narsalar bor, kichkinaligingizdan quloqingizga singanda u. Masalan deylik, biz büyük babalar, nevaralarımız, mesela Amir Timurlar, Navoiylar, İbn Sinolar, Farabiler, Ulubekler, Biruniler, Cho'lponlar, Qodiriylar kelaveramiz. Qulog'imizga shunday xitob, shuni xitob, shunday qilib gapirsa bizga normal eshitiladi. Chunki bu kichkinaligimizdan televizorlar orqali, radiolar orqali bir shaklda bu narsa bizga singdirilib kelgan. Va bunu gapirayotgan odamga biz ergashishni istaymiz. Bizga juda ham yaqin, ha deymiz. Oh deymiz. Masalan, Toshkent non shahri deymiz, tamammi? Istanbul suv shahri. Donini yegan chumchuq qaytib kelar Makkadan degan gap bor, to'g'rimi? Istanbulda ham bor. Suvini ichgan chumchuq qaytib kelar Makkadan degan gap bor, masalan. Men hazillashib aytaman. Kilkisini yegan marti qaytib kelar Istanbuldan desa kerak rigaliklar. Chunki Rigada kilkilar mashhurda, hamma o'zini muhim deb biladi. Bir shaklda o'shanaqa bir iboralari bor ularda, o'zini ovutadigan boshqa. O'sha bu xitob va bu bugun gapirarkan insonlar biz undaymiz, bundaymiz deyish orqali ovutib kelingan bir nuqtada bu. Har narsa bir narsaga ko'ra o'lchanadi. Masalan, biri chiqindining ichida bo'lsa, u chiqindining ichida ekanligini bilsagina u uning uchun bir fojia. U uning ichida ekanligini bilmasa, u chiqindining biri u. Masalan, biri chiqindining ichida bo'lsa, unga chiqindining ichida bo'lish yoqmasa, chiqsin u yerdan. Yoqayotgan bo'lsa nima aytadigan gap yo'q. Yoqsa tamom qolamiz. Hamma o'zi qiladi u tanlovni. Biz o'rnimizga boshqalar qilib bermasligi aniq-ku endi. Mana Istanbuldamiz, Istanbuldagilar aytadi. Istanbul strategik muhim nuqtasi. Bu yo'g'i Suriyadagi muammolar, buyog'i Qora dengizdagi muammolar, Ukrainadagi, Qrimdagi muammolar, bu tarafta bilmadim, arablar bilan qanaqadir, ya'ni biz unaqa bir strategik yo'l bu tomoni Yevropa da joylashganmiz. Shuning uchun bizga qiyin. Mana shunday qiyin bo'lgani uchun degan bir narsalar ishlaman. Quloqqa singib ketgan shu gaplar. Bu xuddi Misrga borsiz, Misrdagilar ham shuni aytadi. Bu tomonimiz Afrika deydi, bu tomonimiz u deydi, bu tomonimiz Isroil deydi, u deydi, bu deydi. Hamma Isroilga borsa, Isroildagilar aytadi, bu tomonimiz Misr, bu tomon hamma o'zini eng muhim deb biladi. Biz ham aytamiz, masalan, O'rta Osiyodagi eng markaziy, eng boyagi nima strategik nuqtadamiz deymiz. Kechirasiz, hammada bor bu narsa. Bu o'sha bizga kichkinaligimizdan singdirib kelgan, singdirilib keladigan narsalar. Bunda haqiqat yo'q demoqchi emasman. Bunda haqiqat bor. Bu o'sha bizni nima deydi, uyg'otish uchun, jonlantirish uchun ishlatiladigan bir nimalar bular hammasi. Bunday gaplarni, bunday iboralarni paydo bo'lishi, ya'ni bizga singdirilishi, bunday hamma bunday xitob yo'lidan foydalanadi. Jo'shtiradi, bunday jo'shtiradi, keyin lekin rostlik boshqa narsa. Rostlik boshqa narsa. Masalan, deylik, men katta bo'lsam kosmonavt bo'laman degan gaplar bo'ladi. Shu to'g'rimi masalan? Katta bo'lsam bilmadim uchuvchi bo'laman yo falon bo'laman yo prezident bo'laman o'qilaman. Shu to'g'rimi shu masalan? Bittasi uchuvchi bo'laman deb katta bo'ldi. Uni keyin turmushga berishdi. Ha uyda o'tirdi, bir ishga ko'chaga ham chiqarmaydi u. Qanaqa bo'ldi endi u? Uni ichidagi u butun boyagi ko'k sharqaqa ketdi. Orzular yozilgan sharqani piq etdi. Umrini oxirigacha baxtsiz hayotni haqiqatlari bilan uchrashib katta bo'lish kerak. Hamma. U boyagi pafuslar, yolg'onlar, propagandalar ichida emas. Haqiqatlar bilan yuzlashib katta bo'lsa, u bir joygacha boradi. Bo'lmasa, birinchi haqiqat bilan uchraganda nokaut bo'ladi, indamay o'tiradi oxirigacha. Masalan, maktab darsligini kim tushunadi? Masalan, matematika darsliklarini tushunganmi? Masalan, menga rosa qiyindi, aniq fanlarni tushunish qiyindi. Menga keyin ustozimiz aytgan, menga raketa yasashni o'rgatadigan ustoz, zotan bu sen tushunmasliging uchun. Nega men tushunmasligim? Sen o'zingni qanchalik ahmoqligingni his qilib katta bo'lishing uchun bu narsalar. Baribir tushunmaysan. Ha, onda birini tushunishing mumkin. Lekin baribir sen shunday bu narsalarni oldida ojiz, notavon, bilimsiz biri ekanligini qabullanib, balog'at yoshiga yetishing uchun va maktabdan chiqarkansan, qayerga bursa o'sha yerga yurishing uchun bu. Hozir masalan 11 sinf darsliklarini bunday olib qarangchi.
Men o men tushunmasam kerak. Men hozirim tushunmayman uni. Bu ata shunday qilingan-da. Bu o'sha oldindan bir aytdim, o'sha Fransiyaga yutqizgandan keyin Germaniya, Napoleonga yutqizib qo'ygandan keyin biz ta'limga kuch berishimiz kerak, odamlarni nima qilishimiz kerak deb qilgan tashkil qilganda 8 yillik maktab tizimi bor, sistemasi. Keyin uni Amerika olgan. Bu sistema ishchi ishlab chiqaradi. Olim emas. İşçi özünü sınıq alış gerek bugün, təslim bugün, bilimsizliğin kimin emri saklatıgın, korkak, yaltaqlanışı mümkün bugün, cüratsız adamlardı tərbiyyələ berədi. Endi bitti davlat, agar bu naqı insanlardı istəsə, mənə aytadıgın gəpim yox. Ha, bizge şu naqı yaltaqlanıdıgın, 200 ləməçi adamlar kerek zaten bizge. Desə, onda mənə bir naqılan gəpim yox. Agar bir davlat isə yox, menga intellektual bir millat kerak. Aqli shu joyda bo'lgan, vatanini himoya qiladigan, biroq huk desa qochib ketmaydigan, qo'rqoq bo'lmagan, jasur bo'lgan, yaltoqlanmaydigan, haqiqatni yuziga qaraveradigan, burchak-burchaklarda emas, o'rtalarda, birinchi qatorlarda yurishga talabgor bo'lgan bir millat kerak desa, unda o'ziga turadi. Tanlov o'ziniki. Ha, bitta-ikkita odam zotan chiqadi. Bitta-ikkita aqlli, bitta-ikkita bilimli zotan chiqaveradi ular. O'zini kuchi bilan, ota-onasini kuchi g'ayrati bilan boshqa qil bab chiqadi, lekin butun millatni saviyasi haqida gap ketganda unda ha, Kantni fikri to'g'ri. Kant nima dedi? Agar bir jamiyat fuqarolarini yuqori saviyada bo'lishni istasa, kuch sarflash kerak, pul sarflash kerak. Boshqa yo'li yo'q deb. Xuddi shunday. Baliqlar juda aqlli jonzot hisoblanadi. Olimlarning ta'kidlashicha baliq iste'moli biz odamlar uchun ham miyaga ham badanga foydali ekan. Baliq moyining kunlik iste'moli esa ayniqsa yurak, qon bosimi kasalliklarini bartaraf etishda, suyak faoliyatida, ko'rish qobiliyatini, modda almashinuvini yaxshilashda va boshqa bir qator muammolarda tabiiy va samarali yechim hisoblanadi. Turkiyaning tibbiyot ibomet shirkatidagi do'stlarimiz shu muammoga bir ko'rinishda yechim taqdim qilishmoqda. Omega 3 baliq moyi kapsulalarini har kuni ovqat bilan birga iste'mol qilish mumkin. Ushbu kapsulalar yuqoridagi kasalliklarni bartaraf qilish bilan birga turli xil charchoqlar, soch to'kilishi, tez-tez shamollashlarni ham oldini olishga yordam beradi. Baliq moyi kapsulalari halol jelatin bilan pok tarzda o'ralgan va sertifikatga ega. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul amalga oshiriladi.